Yaşımız aga. Aka hozir Toshkentdan kelayotganimda oshnam bilan kelgandim. Oshnam aldab ketib qoldi. Pulim yo'q edi aka. Shunga somsa bera olasizmi aka? 3 ta 4 ta bo'lsa berasizmi aka? Qonim och qolgan edi aka. Aka futbolni taniysizmi? Ha? Tanimaysizmi? Bola mashinali bola ku aka. Nimaga mashinali bola aka? Uchinchi odam narsa qilib oldab ketib, pulmullarni yeb yuboradigan bola ku. Hadi yeyversin. Yo'q, men aytib qo'yaman sizga yaxshi bo'lsin deb aka. Yeyversin bola. Key. Mana joydan chiq. Yo'q, men sizga yaxshi bo'lsin deb aytayapman. Aka, yana o'zingiz bilasiz. Prosta yaxshilik bilganga qilish kerak-da. Mana. Sizga. Mana sizga chiroyli simple ko'rinib turadi aka.